Kuni kecha 110-chi maktabda Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogik universiteti tashabbusi bilan tadbir bo'lib o'tdi. Maktablar bilan hamkorlik doirasida universitetning amaliy psixologiya kafedrasi tomonidan tashkil etilgan mazkur tadbir Toshkent viloyati va Toshkent shahrida amaliyot o'tayotgan talabalar hamda maktab amaliyotchi psixologlari uchun metodik yordam bo'lib hisoblanadi. Mazkur tadbirda universitet tashabbusi bilan kafedraning post-pandemiya sharoitida shaxs psixik salomatligini ta'minlash mexanizmlari mavzusidagi loyiha doirasida bullying muammosi bo'yicha mahorat darsi tashkil etildi. Ushbu forum doirasida biz shaxs psixik salomatligini ta'minlashning psixologik mexanizmlari aynan mana shu post-pandemiya davrida asosiy diqqat markazimizda bo'lgan muammo yuzasidan mahorat darslarini tashkil etib kelyapmiz. Loyiha har oyning 25-sanasida tashkil etilishi tadbir rejasidan o'rin olgan.